Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan doimgidek Joni Uz kanali va mendan yangi video. Bugun ko'pchilikni qiynagan savol: Lednik M416 qayerga ketdi? Almashdi! Ay, almashdi! Qayerdasan? Qayerdan qidiysan almashdi jon? Qayerdasan? Demak, shu savolga javob topishga harakat qilamiz, o'zimizni taxminlarni berib ko'ramiz. Videoni boshlashdan oldin kanalimga obuna bo'lishni va yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Demak, biz cho'zmasdan boshladik. Aytgancha, bugungi videomizda ham 5 ta Royal Pass rozgirishi bo'lib o'tadi. Ushbu rozgirishda qatnashish uchun ko'rayotgan videoyizga like bosasiz, Joni Uz kanaliga obuna bo'lasiz va ID'ingizni kommentariyada, ya'ni izohda yozib qoldirasiz. Agar ushbu video bor yo'g'i 2000 ta like to'playdigan bo'lsa, albatta 5 ta Royal Pass keyingi videoda o'ynaladi va egalariga topshiriladi. Demak, hammaga omad, biz esa boshladik. Birinchi o'rinda aytib o'tadigan bo'lsak, klassikiy keysda o'zgarish bo'ldi va bu yerda 4 ta legendar skillar qo'shildi biz uchun. Lekin hamma yoqtiradigan, hamma biladigan, hamma izlaydigan Lednik M416 olib tashlandi. Nima uchun? Ko'pchilik juda ham ko'p savollar berishdi. Kommentariyada, Telegramda, hattoki nima akkaunt savdogarlarimni adminiga ham yozganlar. O'shanda glitchga ham o'zim qarayman. Xuddi o'shanga ham to'g'ri yozganlar. Lednik qani, Lednikka nima bo'ldi? Lednik olib tashladi. Endi Lednik akkauntlar qimmatlashib ketadi. Yo'q, shoshilmanglar. Ayrim taxminlar bor. Demak, ketma-ketlikda taxminlarni sizlar bilan ko'rib o'tishga harakat qilamiz. Birinchi taxmin: tez orada bizaga ultimate kostyum qo'shiladi. 22 dekabr kunida bizaga yangi ultimate Lednik Yumpi bilan qo'shiladigan ultimate, demak, taqdim etiladi. Bu yerda admin bo'limi bor, ya'ni almashtirish bo'limi orqali bizaga eski skillarni ham qaytarib berishyapti. Bilasizlar, vazrashenyada ko'plab narsalarni taqdim etishadi. Bu juda ham ajoyib albatta. Va shu yerda admin bo'limida balki AKM Lednik, ikkinchi yangi qo'shilgan AKM Lednik va Lednik M416 uchta moneta, mana shu jeton evaziga qo'shilishi mumkin ekan. Sababini men sizlarga aytib o'taman. Bu yerda trailerini yaxshilab ko'radigan bo'lsak, trailerda to'liq, demak, aytib ko'rsatib o'tilgan, trailerda yaxshilab tekshirib qaraydigan bo'lsalaringiz, bu yerda Yumpi Lednik birinchi o'rinda ko'rsatib o'tilgan. Undan tashqari yana mikroskoplar bilan qaraydigan bo'lsangiz, AKM Lednik, DBS Bol Lednik, yana M416 Ledniklar ham bu yerda taqdim etilgan. Demak, keyingi ultimate kostyum bilan keladigan o'sha ruletkamizda, mana o'ng tomoniga qarasalar, AKM Lednik, yana bu yerda xo'sh M249 bu, M416 bor. Endi o'shanda qo'shilishi mumkin. Bu albatta birinchi taxmin. Mana bu yerda mana siklashtirilgan kadrlarni tomosha qilishingiz mumkin. Bu yerda, demak, M416 Lednikni, demak, taqdim etishgan. Balki 3 ta monetka evaziga ko'pchilikka, demak, M416 Lednikni taqdim etishmoqchidir. Lekin ular uchun juda ham katta soqqa manbai bo'ladi, ko'pchilikni orzusidagi skin hisoblanadi. Demak, Lednikda agar bu Yumpi bilan chiqarishadigan bo'lsa, вообще bomba bo'lishi aniq. Agar chiqarishadigan bo'lsa, albatta sizlar uchun taqdim etishga harakat qilamiz. Bu yerda hozir men yana ko'rishga harakat qilaman. Men bitta rasmim topgandim. Bu rasm shunchaki Photoshop, lekin bu Photoshopda ham ozroq kerakli narsalar, demak, aytib o'tilgan. Demak, bu yerda mana admin bo'limida AKM Lednik va M416 Lednikni ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. U shunchaki taxminlarni shu Photoshopga birlashtirib tayyorlangan narsa va biz
keyingi taxminga o'tamiz. Keyingi taxmin esa bu yangi Lednik Case, ya'ni qishki case Winter Crate qo'shilishi mumkin. Winter Crate bu yerda, demak, M416 Lednik va bir nechta skillarni ko'rsatish mumkin bo'ladi. Lekin bu asosan case'imiz PUBG Mobile'ning Hindiston versiyasi, demak Battleground Indian'da qo'shilishi kerak edi. Lekin ayrim gap so'zlarga qaraganda, agar bizga o'sha qaytarishmasa, bu Lednik'ni, demak o'sha case'ini alohida case sifatida bizga taqdim etishadi. Bu albatta ajoyib, endi hech narsa deb bo'lmaydi, albatta razrabochiklar nimani o'ylasa, o'sha narsani tayyorlab erishadi. Endi bu shansni qanchaga oshiradi yoki chiqishi oson bo'ladimi, garantda bo'ladimi, uni hech kim hech narsa deya olmaydi. Chiqsa albatta ko'rishga harakat qilamiz. Keyingi taxmin va bilasizlar, hozir men sizlarga ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. O'sha klassik keysimiz obnovleniya bo'ldi va yana 12 kundan keyin obnovleniyasi bo'lishi haqida aytib o'tilmoqda. Demak, 12 kundan keyin obnovleniya bo'ladi va bizda o'sha shansi oshirilgan holatda o'tgan yilgiga o'xshatib, mana shunaqangi tarzida taqdim etishadi. O'tgan yili 16-dekabrdan 29-dekabrga qadar klassik keysda M416 Lednikda shansi oshirilgan holatda, ya'ni hozir shansi tushish shansi bilmayman nechi %, xo'sh detaliga kiradigan bo'lsak, legendarni 3%mi? 3% bo'lsa, u вообще Lednikniki вообще pastdir, lekin %i tushish %i. Uni nechidir %ga ko'paytirib bizga taqdim etishadi. O'tgan yili 16-dekabrdan 29-dekabrgacha bo'lgan bo'lsa, hozir bizda 12 kundan keyin obnovleniya bo'ladigan bo'lsa, 26-sanada, demak, bizga Lednikni shansini oshirgan holatda taqdim etishi mumkin. Va biz eng so'nggi, eng zo'r taxminga o'tishga harakat qilamiz. Lednikni olib tashadi, endi qaytib qo'shmaydi. Ya, yana olib tashlashi mumkin emas. Turs ko'pchilik yoqtiradigan, ko'pchilik izlagan, ko'pchilik so'ragan skillardan bittasi. Undan ko'ra bularga foyda ko'proq, o'sha Lednikni paftor chiqarib, soqqani ko'proq ishlashdi, bular yoqtirishadi. Bilasizlar, biz oldin Prime Plus'ni o'berardik, Prime Plus'ni 3 oyligi bo'lardi. Bilsalaringiz, mana menda 1764 kun 800C'dan 100C beradi. Ya'ni menda Premier'ni 5 yillikmi, shunday Prime Plus olinga. Prime Plus masalan 4 oyligi oldin 20 ta 3 oylik Prime Plus olinardi. Undan keyin 4 tami shunday nima qilib qo'ydi. Sababi mana bu Pagani shunaqa skillarni, ya'ni supercar skillarni biz 100C'dan bor yo'g'i Premierni nechidir juda ham arzonga olib berdi. Premierni $100 ham shunday tushdi. U вообще копейка narsa tushdi. O'sha uchun Prime Plusni 3 oyligini вообще chiqarmay qo'ydi. I undan keyin RP Prime mana bu yerda bilsalaringiz turardi. Unda ham 3 oylik bo'lgan paytida, demak, nimada RP Prime'ni o'zidan qo'shib berardi. Undan ham 5 yillik bu RP Prime Plus. RP Prime Plus ham nechidir yillik olgandim. Lekin afsus, ularni barchasini olib tashladi. PUBG Mobile faqatgina nima deydi, pul sarflash juda ham kam bo'lgan narsalarni olib tashlayapti. Ya'ni Lednikni olib tashlashdan ularga umuman foyda yo'q. Demak, bugunga sizlarni taxminlar bilan o'shingizni o'rtmadim deb o'ylayman. Demak, bugunga sizlar uchun tayyorlagan videom shundan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosing. Yoqmagan bo'lsa, dislike bosishni unutmanglar. Kelasi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'lasizlar.